Hurmatli obunachilar, 2025-yil 13-iyun sanasiga noklarimiz ezilib pishdi desa ham bo'laveradi mana. Ko'rib turibsizlar mana. Mana noklar pishdi. Ikki qo'yib turamiz. Meva uvolmaydi. Hurmatli obunachilar, mana noklar ba'da Karmen noklarimiz o'sha 20 kunchiligi bor. Biriga 6 ekilgan sxemada ko'rsatib o'tyapmiz. Mana dehqon akalarimiz ham shetda. Mana. Hosilni qaranglar. Juda ham go'zal holatda. Buni ishonchli garantiyali ko'chatlaridan o'zimiz shu yerlardan chirinkalarni olib ko'paytirib qo'yganmiz. Aloqaga chiqib zakaz qilaverasizlar. Hozir xuddi ashi karzinkaga terilgan noklarni 25 ming so'mdan ichki bozorga shu dehqon akamiz olib ketyapti. Shu noklarni. O'ylab ko'ringlar, 1 gektar shu nokdan boqib olsalaring, gektarga qancha yuk qilishini. Mana noklar pishdi. Mana tishlab yeganini. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, pastga raqam qoldiramiz.